27-dekabr 2025-yil tugab bormoqda. Assalomu alaykum deymiz. Hit FM'ga xush kelibsiz aziz grand finalchilarimiz. Bugun Hit FM'da sonqadamiz. People actually do support me. Pavilyonda bas tayyorlik. Hello. Hi, how are you, my dear? Счастье вдруг тишине. Faktor ishtirokchilariga omad. Bu yolg'onimiz qo'yib yurur. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar. Yangi yil bu aytilmagan qo'shiqlar. Как будет смотреться? Нормально? Нормально будет? Bugun X Factor grand final. Şeyde ağırlıqdamiz. Or. Shundan qoldi. Zor. 1 2 ketdi. Efir baslanına 10 minut qoldi. Backstage. Yoqda saqla. Efir paytida, ya'ni bizda konsert emas, jonli efir bu. Biz efirni chiroyli qilib butun respublikaga ko'rsatishimiz kerak. Да, и улыбочку. Biz yana birlashdik. Это мне? Спасибо, твой это мой любимый шоколад Мерси. Иди сюда, шоколад. Спасибо за вкусный. Это моя родочка мне принесла шоколад. Мой любимый шоколад. Iroda Dashkinova. Sizni yana X Factor'da ko'rganimizdan xursandmiz. Nima qildi oyoqqa? Oling. Oyoq yaqin bir oyda yuvilmaydigan bo'ldi. Есть. Assalomu alaykum azizlar. X Factor reklama vaqti. Снимайте, это очень важный разговор. Nima deb o'ylaysiz, bugun kim g'olib bo'ladi? Bugun kuchli g'olib bo'ladi, shuni bilaman. Mani fikrimcha Shirin bugun g'olib bo'ladi. Я болею за обеих. Ужинga samsar. Bismillah. Ben Osmonda pishirib. Cho'tga aka, rahmat. Alloh rozi bo'lsin. Uchinchi mavsum sahnega natijalar yozilgan konvertni Galasiga ham balet qilaman. Experience iPhone 17 Pro Max. Jigarlar hammalar
kattigina rahmat. Litlar hech qachon uyaltirmagan. Chunki